Hammaga assalomu alaykum. Mening hobbim kanaliga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan biz birinchi darsimizda kuruchokda qanday qilib zanjir olishni o'rganamiz. Buning uchun o'rta va ko'rsatkich barmoq orasidan ipimizni olib o'tib, o'rta va bosh barmog'imiz bilan mahkam ushlab olamiz. Kuruchokda xohlasalaring ruchka ushlagandek, xohlasalaring pichoq ushlagandek ushlasalaring bo'ladi. Bu o'zlaringa qaysi tarafi qulay bo'lsa shunday qilib ushlanglar. Men mana shunday pichoq ushlagandek qilib ushlayman. Sababi shunga o'rganganman. Bunday qilib to'qiyotganimda, mana shunday qilib uchga ushlash taqa qilib to'qiyotganimda, ushlaganimda kuruchogimni qo'limi mana shu suyagi og'rigan. To'g'risi, ali nima deydi? Suv to'lib ishib ketgan, boshida o'sha qattiq ushlab olganmanmi, bilmayman. Shunaqa bo'lgan. Demak, qizlar, kuruchogimizni ushlab, ipimizni pastadan kuruchogimizni olib o'tib, bitta aylantirib olamiz. Bitta aylantirib olganimizdan keyin qo'limizni kuruchogimizni oldiga yaqinroq ushlab olamiz, ipdan ushlab olamiz. Endi qanday qilib ipni tortamiz? Agar biz ipni mana shunday holatda, kuruchok tepada, ip pastda qolib tortmoqchi bo'lsak, tortilmaydi. Biz kuruchogimizni ipni pastidan olib, aylantirib olib o'tamiz. Mana shunday. Va eng boshidagi o'sha birinchi olgan halqachamizni, o'sha zanjirimizni tugib qo'yamiz. İşte bo'shab, bo'sh bo'lib qolmasligi uchun. Shu holatda mana kuruchogimizni ipni pastidan olib o'tib, aylantirib tortib ketaveramiz. Bu yerda zanjirlar soni ko'paygani sari qo'limizni teparoqqa ko'tarib olib ketaveramiz. Bu juda ham oson. Boshida sizlarga qiyin tuyulishi mumkin. Endi boshlayotganlarga biladiganlar o'zi o'rganib olganlar yaxshi biladi. Demak, xuddi shu holatda mana yana sekinlashtirib ko'rsataman. Yaqinroq qilib. Xuddi shu holatda ipimizni olib tortamiz. Buni tortib olmaymiz. Cho'zib bunaqa qattiq ham tortib olmaymiz. Cho'zsak quni bo'lib ketadi. Mana hozir ko'rsataman. Nostandart chiqadi. Agar buni bunaqa qilib zich qilib qo'llaringni, mana bu qo'llaringni tortib to'qiydigan bo'lsalaring, bunda iplaring bu tarafga o'tmasligi mumkin. O'shuning uchun qo'llaring har doim yengil bo'lsa, bemalol zanjir olishlaringni ham, petli to'qishlaringni ham oson bo'ladi. Demak, mana shu zanjir olish bo'ladi. Xuddi shunday qilib zanjirimizni olamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Kanalga obuna bo'lishni unutmang. Qo'ng'iroqcha va podpisatka tugmasini bosishni ham unutmang.